ismillahi rohmanir rohim shayx mustafa adabiy hafuzaullohning al jamikitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun beshinchi aprel ikki ming yigirmanchi yil ayollarning saflari bobiga yetgan ekanmiz eng yaxshi saf ayollarda qaysi saf imom muslimda hadis keladi abu har roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan erkaklar safining eng yaxshisi avvali eng yomoni oxiri ayollar safining eng yaxshisi oxiri eng yomoni avvali nega chunki aytdik erkaklar masalan birinchi safda namoz o'qishi ularni namozga takbirdan avval borishligidan darak eng oxirgi safda namoz o'qishi esa har doim shu itti kiyinga oyog'ida kechikib kelishligidan darak masalan oddiy maktabda ham kechikib kelish yoqlanmaydiku to'g'rimi ha keldingmi tiking oyoq bo'lib yana deydi kechikib deydi ha endi allohni uyiga ham shuning uchun kechikib borish yaxshi emas erkaklarda ya'ni eng yomon saf shuning uchun ham oxirgi saf erkaklarda endi ayollarda eng yaxshi saf oxiri deyilgani chunki shuncha chekka bo'ladi ularda erkaklarni ko'zi tushmaydi ularga eng yomoni birinchisi degani chunki o'zini ko'rsatib oldinga chiqib olganda u birinchi safda o'tirib olgan masalan <imkün> erkaklar turadi ketadi ko'zi tushib qolishi mumkinku unga birdan o'zini birinchi safga chiqarib olgan mana bu endi namozdaki sapchib oldinga chiqib olish yomon boshqa holatda ko'cha kuyda boshqada bu birdan masalan masalanlikb sapchib erkaklarni oldiga chiqib olverishligi ayol kishinida ya'ni boshqa joyda batariqaalo bu chunki namozda o'zi odatda hech kim bir yomon nazar bilan qaramaydi ham lekin endi baribir shu darajada mana ah, oxirgi saf ularga yaxshi deyingan keyingisi ayol kishi o'zi bir saf bo'lishligi imom buxoriy rhmlhni sahirlarida hadis keladi Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rozialohu Radhiyallohu anhu u kishi aytadilar men va bizni uyimizda bir yetim bola payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni na orqalarida namoz o'qidik rasululloh ularni uyiga ziyoratga kelganlarda mening onam uuslm bo'lsa orqamizda turdi demak mana ayol kishi bolachalar bilan bir safda turib olmaydi bolachalardan keyin turadi bir o'zi bitta bo'lsa ham bitta safda turaveradi endi haligi hadis hadislar bor rasululloh bitta odam bir o'zi orqa safda namoz o'qishdan qaytarganlar bu erkaklarga tegishli ayollarga emas ayollar bitta o'zi bo'lsa ham orqa safda o'tirib namoz o'qiydi bu joy bor ekan deb masalan safga qo'shilib olmaydi bolalarnimi yoki erkaklarnimi keyingisi ayollar erkaklarni orqasida namoz o'qiydi oldiga tushib olmaydi aralashib olmaydi mana <gün> bugungi kunda hajga umraga borganda ayollarga ana shu narsani tushuntirish kerak azon aytildimi namozga birdaniga o'sha tavofdan chekkaga çike chiqishga harakat qilish kerak ayol kishi chunki aks holda takbir aytilgandan keyin chiqolmay qoladi ko'p kuzatilinadi namoz o'qiysiz yoningizda qarasiz bitta ayol turgan bo'ladi nima qilgan u desa qolib ketadi chiqolmaydi tashqariga erkaklar ichida qolib ketadi zahmadan keyin izdihomdan yorib chiqolmaydi shung uchun o'zi namoz azon aytildimi birdaniga o'zini chekkaga olaverishi kerak ayollar haramda tavof qilayotganda boshqa joyda chunki erkaklar bilan turib orada aralashib namoz o'qishi mumkin emas ayol kishi mana manau yerda biz tomondan borgan ana shunaqa ayollarga tushuntirib bo'lmaydi men deydi tavof qilmoqchiman deydi salomdan keyin birdan borib deydi qora toshni o'pmoqchiman deb turib birinchi safga o'tirib oladi ayollar mana imom buxoriyda hadis keladi um salama roziyallohu anhu aytganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam salom bersalar ayollar turib ketardilar rasululloh salomlarini tugatgan zahotlari rasululloh va orqalaridagilar bo'lsa ozroq o'tirardilar turmasdan buni biz sababini o'ylaymizki bu ayollar tezroq ketib olishi uchun sahbalarni ushlab turardilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam. toki biror erkaklar ayollarga ko'chada yetib olmasin ya'ni ko'chada hammasi bir biriga qarab ketmasin e, ayollar tarqab olsin yani ho'p endi bu hadis hozir bizni dalili ayollar orqada o'qiganligidan dalilda bu chunki birinchi ular chiqib ketadi rasululloh orqalaridagida ushlab turardi deyaptiku erkaklar ya'ni o'tirib turardi keyingi bob erkak kishi begona ayol bilan garchi namozda bo'lsa ham yolg'iz qolib namoz o'qishi haromligi ya'ni nomahram ayolga imom o'tib erkak kishi namoz o'qimaydi keling keling birga jamoat bo'laylik deb bitta ayolni orqasiga qo'yib qo'yib masalan erkak kishi nomahramni jamoat bo'laylik deb namoz o'qimaydi unaqa no nomahram endi yani kimlar aytishi mumkin imomlar mahram emasku masalan ayollar ido qilaveradiku borib chunki yolg'iz bo'lmaydi u yerda bir to'da ayol bor bir to'da erkak bor to'g'rimi imomi o'rtasida ham ya'ni hozir biz yolg'izlik haqida gapiryapmiz yolg'iz ayol yolg'iz erkak bilan nomahram erkak bilan ikkalasi jamoat bo'lib namoz o'qimaydi bu chunki xilvatda qolishi harom deyildiyu namoz ham xilvatda namoz ham xilvat ya'ni va endi kishi bir majmua ayollar bilan namoz o'qishichi ular agar ichida mahram mahram bo'lmasa u ke erkakka ular ya'ni masalan bitta ayol bilan emas bir to'da ayolga imom o'i o'qib bersa bo'ladimi bitta erkak bir to'da ayolga imom o'tib namoz o'qib bersa shuni hukmi haqida gapirgan ekanlar mana sohibil muhazzab aytganlar makruh erkak kishi begona ayolga namoz o'qib berishligi chunki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hadisda biror erkak biror ayol bilan xilvatda qolmasin uchinchisi shayton deganlar namozda bo'lsa ham uchinchisi shayton bo'ladida uni hozir bu yerda demak imom navoiy shuni sharhlab aytgan ekanlar majmu kitobida makruh deganlaridan maqsad harom demoqchi chunki ulamolar makruhni harom degan ma'noda ishlatgan ya'ni bitta erkak bitta ayol bilan xoli qolib olib jamoat bo'lib namoz o'qishligi agarda endi erkak ayolga imom o'tsada erkak ayolga imom o'tsa u bilan xilvatda qolib ketsa ya'ni o'zini ayoliga deyapti ekan o'zini ayoliga begona ayolga emas erkak <Tribbs> <das> o'zini ayoliga imom o'tsada xilvatda qolsa ham u bilan joiz makruh emas <quartan,"��atsas>, u chunki o'zi shundoq ham namozdan boshqa paytda ham xilvatda qolishi muboqku unga deyapti ya'ni er xotin jamoat bo'lib namoz o'qishda hech qanday zarai yo'q deyapti endi tushunarli bu ya'ni yoki mahramga endi agar begonaga imom o'tsa u bilan xilvatda qolib begona <tribbs> bilan namoz o'qisa bu harom unga ham unga ham ya'ni erkakka ham ayolga ham harom bu chunki bunda sahih hadislar kelgan deyaptilar ho'p endi bir necha ayollarga namoz o'tisachi imom o'tsachi erkak odam begina ayollarga bir qancha bitta emas bular bilan xilvatda qolsachi masalan imom o'tib turibdi orqasida bir yigirmatacha ayol bor begona ayollar ya'ni ikki xil mazhab bor jumhur buni joiz degan jumhur joiz degan nima uchun chunki ayollar jamlanganda g'oliban erkak zarar qilishga imkon topmaydi bittasi bo'lsa bittasi gapiradida nima qilyapsan xudodan qo'rqmaysanmi deydida erkakka qarab ya'ni ba'zilar nojoiz deganlar ham bor ekan mafsada bo'lishi mumkin degan chunki hech narsa qilolmaslikdaemasda gap faqat erkak masalan o'zicha o'zini boshqacha his qilib qoladida bir to'a ayollar meni orqamda turibdi deb riyo qiladi masalan e, boshqacha qilib hayoli bo'linib namoz o'qiydi baribir bu bor narsa shayton baribir vasvas qiladi imom shofiy harom degan ekanlar hattoki bitta erkak bir nechta ayollarga bo'lsa ham nechta ayol bo'lsa ham farqi yo'q bittami o'ntami imom o'tib namoz o'qishligi harom degan ekanlar illo mahram bo'lsa mayli deganlar ya'ni erkak odam mahramlariga yigirmata bo'laimi o'ttizta bo'laimi ayollar erkaklar hammasiga imom o'taveradi bu yerda xulosa shu hamma tafsilotini o'qib o'tirishga hojat yo'q xuddi shuningdek masalan bitta ichida bolachasi bo'lsa ham imom o'tishiga zarar yo'q masalan bir orqangizda yigirmata o'ttiztacha şey ayollarga imom o'tmoqchisiz shuni bitta bolasi bo'lsa ham oldigizga olib oling sizni yoningizda bitta erkak namoz o'qiyotgan bo'ladida shunda erkak kishini ya'ni natijada ayollarga iqtido qilaverishliklari keyin yani, yoki bu ayollarga imom o'taverishligi joiz bo'ladi yana har xil rivoyatlar kelibdilar bularda o'qib e, o'tirishga hojat yo'q tushunarli bo'ldi masala keyingi masala agarda erkaklar ayollarni orqasida saf tortishsa namozlari erkaklarni botil bo'lib ketadimi nima degani bu ha bu ham ko'pincha haramda uchratiladi masalan haramda qarasangiz bunday tavofni yonida orqada ayvon borku ayvon ana shu ayvonda odatda ayollar namoz o'qiydida keyin ayvonni ham tashqarisida erkaklar namoz o'qiyotadi yana ayollar qayerda qolib ketyapti erkaklar o'rtasida qolib ketyapti safda o'rtada bir uch to'rt saf ayol bo'ladida keyin orqada yana erkaklar ana yani shunaqa namoz sahihmi erkaklarni shunaqa qilib abu hanifa rohmalloh mazhabida ayol kishi oldinga o'ib olishini qo'y degan yoniga tushib qolsa namozing buziladi ikkalangni ham degan abu hanifa hanifr bunda mana shu ulamolar so'zlarini keltiribdilar lekin bu joizemasligi tushunarli buni o'sha yerdagi erkaklar yoki o'sha yerdagi mas'ullar rioya qilishi kerak ayollarni ya'ni erkaklarni o'rtasiga tushib qolmasligiga lekin xulosa qilib shayx aytganlarki botil bo'ladi deganga dalil yo'q mayli ulamolar keltirgan ehtiyot qilish kerak ayollar oldinga chiqib olmasin erkaklarni lekin botil bo'lishligiga dalil yo'q bu narsani botil qilishga bizga dalil kerak shariatdan bue mana ulamolarni ishtihodi bor xolos dalil yo'q narsada illo dalil qilib kim keltirishi mumkin haligi hadisni rasululloh aytganlar namozni uch narsa buzadi deganlar rasululloh ayol eshak va qora it namozni buzadi deganlar ya'ni oldidan o'tib ketsa odamni ana shuni olib ba'zi ulamolar mana oldingda ayol o'tirib qolsa ham namozing buziladi degan lekin oysha onamiz buni inkor qilganlar qilganlarbizlarni sizlar ayollarni itlar bilan eshaklarga teng qilib qo'ydinglarmi it bilan eshak o'tsaku mayli endi endi ayol o'tsa nimaga buziladi deganlar jumhur jumshug uchun bu hadisni nima deb olgan hushu buziladi hushu buziladi birinchidan ikkinchidan sutrasiz o'tsa buziladi sutrasiz ya'ni oldida sutra yo'q masalan erkakda ayol o'tib ketdi oldidan ana shunda namoz buziladi deyilgan endi shunga binoan masalan erkaklar bilan ayollar o'rtasida sutra bo'lsa namoz buzilmaydi erkak odamni garchi u orqa safida yoki oldiga o'tib qolgan bo'lsa ham ya'ni lekin yana takror aytyapmiz biz namoz buzilish buzilmasligi haqida gapirar ekanmiz bu degani buzilmaydi desak ayollar oldingi safga o'tib yuboraversin degani emas chunki chunk deganlar ayollarni olloh o'zi ortga o'tkazganligidan sizlar ham ularni ortga o'tkazinglar bu tushunarli ayollar orqaga o'tish kerak o'zidan bilib lekin gap hozir namozni buzish buzmasligi haqida ketar ekan uni buzmaydi deyilnadi ya'ni yoki buzsa ham qanaqa ma'noga olinadi o'tib ketishiga oldidan tubturasiz ya'ni manumman olganda o'tirish joizligida mana asululloh alayhi vasallam namoz o'qidilar osh onamiz oyog'ini cho'zatib otadilar buzmasdiku hatto rasulullhatto to'g'rimi to'g'imi og'ini yig'ihtirdiganday qilib namozda buzmasdi oysha onamiz namozlarini janozadek yotardim men deganlar keyingisi ayollarga jamoat namozi vojib emas vojib emas degani o'qima degani emas bu ham biz fixda bir narsani tushunib olishimiz kerak sahihlik sharti bor joizlik sharti bor bu nima degani sahihlik sharti va joizlik sharti degani ya'ni bir narsani qilmasa sahih ham bo'lmasligi bor o'zi umuman lekin gohida agar shuni qilsa joiz lekin unga farzemaslik bor mana bunga bitta misol ayollarga juma vojibmi bu nima yo'q vojib emas lekin qilsa sahihmi agar qilsa juma o'qisa sahih peshindan o'ndan o'tadimi peshin o'rnidan o'tadi mana shu narsa hozir mana shu jamoatga ham tushadi ya'ni ayollarga jamoat vojib emas lekin o'qisa albatta jamoat ajri bor ularga unda ijmo bor vojib emasligi vojibmasligi jamoatda yani, rasululoh alayhi alayhivasallam chunki ayol kishi uyda namoz o'qigani bizni masjidimizda namoz o'qigandan yaxshi deganlar va lekin muboh ya'ni o'tdik buni ayollarga ya'ni erkaklar bilan namozda jamoatga hozir bo'lishligi bu ayollar haqida farzi ayn ham emas farzi kifoya ham emas mustahab deyilgan ekan Xo'p, endi mustahabligi ham erkaklardakymi yoki uyga o'tirib o'qishi mustahabroqmi ana shu Aytdi-ku, uyda namoz o'qigan yaxshiroq deyildi-yu, bu ochiq dalil u masjidda o'qiganidan ko'ra uyda o'qigan mustahabroq. Endi savol tug'iladi nima uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollarga shuni majburlamaganlar chunki mustahabga majburlanmaydi mustahabga majburlanmaydi shuning uchun ayollar mustahabni ta'rif qilib uyda o'qimay masjidga kelsa ham rasululloh indamaganlar ya'ni lekin bazi ulamolar sunnat deganlar ham bor ekan ayollarga ham ya'ni jamoat sunnat deganlar ham bor ekan xullas buni tushunarlik zarari yo'q hech qanaqa qanaqangi keyingi masala ayol kishi jamoatda namoz o'qisa yolg'iz o'qiganidan ko'p jamoatga savob oladimi ya'ni masalan erkaklar jamoat bo'lib namoz o'qisa yigirma yetti barobar ko'p ajr oladi deyilganku ayollar ham jamoat bo'lib o'qisa yigirma yetti barobar ko'p ajr oladi deyilganmi mana bu ishkal o'rni bo'ladi endi chunki biz masalan kishi yolg'iz o'qigan namozidan jamoat bilan o'qigani yigirma yetti barobar kuchli deganini olsak ayol ham shunga kirib ketadi zohiridan to'g'rimi erkaklarga kelgan hukm chunki asl ayollarga ham ayollarni hozir biz demak jamoatda namoz o'qisa yigirma yetti barobar kuchli ajr oladi deganimiz chiqib qoladi endi bunga teskari kelib qoladi ayol uyda namoz o'qigani yaxshi degan gap nima deb jamlaymiz bularni ikki uch xil yo'l bor oldimizda ikkita uch xil har xil yo'llar birinchisi 27 barobar kuchli degan yo erkaklarga olishimiz kerak bo'ladi lekin bunga hojat yo'q chunki jamoat degani faqat masjidga chiqishni taqozo qilmaydi shuni bilib oling masalan uyda ayollar o'zi ham jamoat bo'lib o'qishi mumkinmi mü? bola chaqasini to'dalab jamoat bo'lib o'qishi mumkinmi mü? ana shu uchun ayollarga ham shu hadis ayollar ham yolg'iz namoz o'qigandan o'zi uyda jamoat bo'lib namoz o'qigani yaxshiroq masjidga chiqishga emas ayollarni uyiga olamizda biz unda jamoatini ya'ni xuddi shunday masjidga bordi ham deylik masalan namoz o'qib bo'lingan masalan hammasi o'ziha turib alohida alohida o'qib olganidan o'sha yerda ayollar ham to'dalanib jamoat bo'lishi afzal ana shunaqa ma'nolarga olamiz yoki ikkinchi yana bir yo'l bor 27 barobar afzal deyilganligi ajr sanog'ida faqat lekin ayol uyda namoz o'qigani afzal deyilganligi ajr qiymatida misol hozir men sizga mana 27 ta tilla tanga bersam keyin yonida 100 ta kumush tanga qo'ysam qaysini olasiz 100 ta deb kumush tanga olasizmi yo'q 27 ta bo'lsa ham tillani olasiz to'g'rimi? chunki bu adadi kam bo'lgan bilan uni sifati kuchli. illoki yosh bolagina ko'p ekan deb turib dan oladi a xuddi shunga o'xshab oh, ayollarda garchi jamoatda 27 ta ajr bor degan taqdimimizda ham masjidga chiqishligida bu sanog'i lekin endi uni sifati jihatidan uyda namoz o'qigani sifatliroq bo'ladi 27 ta bo'lmasa ham adadi ya'ni. ya'nini ya'ni ajri baribir sifatliroq ajr bo'ladi farq shunda ya'ni Mana shunday deyilsa hamma bu yerdagi ge... ishkallar yechilib ketadi ya'ni lekin agar uyda yuqorida aytganimizdek jamoatni qilsa yana u haligi sanoq ham jamlanadi unga endi uyda agar jamoat qilsa shuning uchun mana sahobiyalar siyratda o'tdikku quli bormi cho'risi bormi bolasi bormi mana muslam yetimi bormi onasi bormi hammasini olib kelib olib o'qishardi jamoat bo'lib mana shunda demak yanada yaxshiroq bo'ladi ikkita ajr ham jamlanadi hayatul mar'ati fi solat keyingi masala ayol kishining namozda hayati ya'ni hayati degani namozda o'tirib turishlari erkaknikiday bo'ladimi boshqachami erkaknikidan bizda ham masalan ko'p ayollar shunaqa narsalarni savol beradi Ayollar namoz bilan erkak namoz o'rtasida farqi bormi deydi o'tirish turishlarida harakatlarida bunda rivoyatlarni keltiradilar birinchi mana bayhaqi rivoyat qilgan ekanlar ali roziyallohu anhu aytgan ekanlar agar ayol sajda qilsa sonini yig'ishtirsin degan ekanlar lekin zaif rivoyat bu birinchidan juda zaif ikkinchidan mavquf mavquf degani alini o'zlarini so'zlari bu rasulullohni so'zlari emas ho'p alini so'zlari bo'lsa ham olardik agar sahih bo'lganda lekin sahih ham emasda kimdir aytsa ka hop sahih bo'lmasa ham nima qiladi desa olavering hech qisi yo'q lekin boshqa sahih rivoyatlarda rasululloh sollallohu alayhi vasallam men qanday namoz o'qiganimni ko'rsam shunday namoz o'qinglar deganlarku o'sha rivoyatlarga teskari kelib qoladi bu u hadisni xoslashga kuchi yetmaydi u zaif hadislarni lekin nima bo'lgan taqdirda ham shu endi haqni bilib qoldim deganini bildirmaydi ya'ni nima degani hozir masalan bizda ayollar hamma narsa qolib ketib ishni işte ana shundan boshlaydi to'polonni bitta oilada namoz o'qishni boshlaydida keyin o'zicha haqni bilgan kishi bo'lib qolib endi namozni men deydi erkaklar namozidan boshqacha o'qishim kerak e, ayollar namozidan hamma bilgani namozdan boshqacha o'qishim kerak deydida birdan erkaklardagi oyoqlarini yirib shahdam shahdam namoz o'qiy boshlaydi u keyin atrofdagi ayollarga yoqmaydi bu narsa sen deydi erkakdek namoz o'qiyapsan deydi yo'q haq shu deydi keyin shundan keyin vahobiy deydi hamma hamma uni keyin ilm olishidan man qilib qo'yadi eri qarasangiz masalan yoki dadasi haq deb turib shundan boshlanmaydi bu bor ulamolarni ichida nima bo'lganda ham ya'ni ayol kishi namozi erkak kishidan ko'ra yig'ishtirilgan bo'ladi degan mazhab mana hozir sonini yig'sin degani erkakdek qornini cho'zib namoz o'qimaydi ya'ni buni hikmatida aytilingan chunki xususan avvalgi zamonlar hozirgi zamonda ham desak bo'ladi ayol qancha cho'zilsa osilayotgan joylari shuncha ko'payadi to'g'rimi yani, bu kiyimdan ham sezilib qolishi mumkin ha uyda kim ko'ryapti desangiz baribir bola chaqa bor ota bor aka bor o'shalarni oldida endi bunday shahvat qo'zitadigan shaklda namoz o'qishi yaxshi bo'lmaydida ayol kishini sajdada masalan bunday qadi qomat sezilib ketadi beli kirib kiyim bunday tortilib masalan ayol kishini va ko'kragi osilib yoki boshqa avratlari orqalari bilinib agar yig'ishtiriboq namoz o'qimasa ko'rinib ketadi qadi qomati uni o'tgan qaytgan dadasi bo'lsa dadasi bor akasi bor ukasi bor boshqa erkak mahramlar bor ularni oldida xunuk holda turadi yig'ishtiribroq sonini bunday ixchamroq qilib sajda qilsa u unga avrati yopilishligi yaxshi bo'ladi deganlar yana mana bir rivoyatda ibn jurayjdan keltirgan ekanlar men atoga aytdim deydi ato tobin ayol kishi qo'lini erkakdek takbirda ishora qiladimi dedim shunda ato aytgan ekanki ayol qo'lini erkakdek ko'tarmaydi degan ekan va ozroq pastlatib ko'tarib ishora qilib bergan ekan erkakning hay'atidek emas ayol degan ekan ya'ni bu ayni bizni o'zimizdagi gap erkaklar qo'lni qulog'ini yumshoqqa tegiradi ayollar ko'ksi barobarda ko'taradi deyishadiyu bizda aynan shuni aytgan ato mana haligi qo'ltig'igacha ko'tarib yenglari tushib ketadigan qilib ko'tarmaydi deganda yenglari ochilib ketadigan bilaklari ochilib ketadigan qilib bunday ko'ksi barobarda ko'tarib qo'yadi degan nima bo'lganda ham borsaya ekanu sung chun ham aytyapmiz bu to'pon qiladigan ish emas bu haq deb turib shuni yo men haq namoz o'qiyman men sunnatga muvofiq namoz o'qiyman deb a bor nima bo'lganda ham yana atodan keltirilgan mana ayol qiyomda qo'lini imkon qadar jamlasin degan ekanlar ato ato tobin atosahi atoda mana bu nima degani imkon qadar jamlasin degan yuqorida aytgandek qo'ltig'igacha ko'tarib yelka barobarda qilaman qulog'imni ushlayman deb ko'tarmaydi deyapti mana hasan va qotadadan kelgan ular ham aytgan ekanlar mana agar ayol sajda qilsa qodir bo'lgancha yumilib sajda qilsin yopishib degan va u ochilib sajda qilmasin va orqasini ko'tarib ham sajda qilmasin degan ya'ni xuddiki haligi jimoda turib yerganday qilib turib sajda qilmaydida u unday orqasini pastroq qilib sajda qilsin deyapti va u yopishibroq sajda qilsin deyapti yopishibroq ya'ni tatijafa degani ya'ni ana shu ochilmasin degani tadummu tandommu degani o'ziga o'zi yopishsin ya'ni nimaga nimani yopishtiradi masalan mana oyog'ini boldiriga tizzasini yopishtiradi ya'ni sonini qornini soniga yig'ishtiriladida qisqasi ya'ni n yalpayib sajda qilmaydi ayol erkakday deyilyapti bu ham mana mamar va qotadagacha sahih isnot ekan bular hammasi katta olimlar endi xuddi shunday mana atodan kelgan rivoyatda u kish ham ayol kishi agar ruku qilsa qo'lini qorniga qo'yadi degan ekanlar ko'ksiga demoqchida endi qorniga ko'ksiga ya'ni ayol kishi ruku qilsa qo'lini qo'ligacha ko'taradi va qodir bo'lgancha jamlanadi ya'ni haligi erkakdek qo'ltig'ini ochib ruku qilmaydi demoqchi ekan qo'lini qorniga tiqib ya'ni qush qanotini yopadiyu ana yani, shunga o'xshab qo'lini qorniga tiqib ruku qiladi deyapti va qodir bo'lgancha jamlanadi deyaptilar bu ham sahih ekan ada mana ibrohim ibrohimnahoy aytganlar ayollar bilaklarini va qorinlarini sonlariga qo'yishga buyurilardilar sajda qilsalar ya'ni ochib olmaydi deyapti bilagini va nima qornini yopishtiradi soniga va erkak ochilgandek yozilib sajda qilmaydi va orqasini ko'tarib sajda qilmaydi degan ekanlar bu ham ibrohim nahoiygacha sahih mana abu hanifa rohimulloh mazhablarini ibrohim nahoiydan olganlar shuning uchun ham abu hanifa mazhablarida ham mana shu fatvoga amal qilinadi mana keyingi rivoyatda ham xuddi shunday alidan kelgan ekan ayol sajda qilsa yopilsin degan va sonini qorniga yopishtirsin degan ekanlar qolgan rivoyatlar ham xuddi shunga o'xshagan rivoyatlar hammasi 'qib tuishga hojati yo'q lekin oxirida xulosa qilib aytganlar shayx mustafo kim imom bayhaqiyni va u kishiga o'xshagan mana ato ibrohim in nahoiy ulamolarni so'zlarida kelyaptiku ki mana mamar Ma qotada o'shalarni so'zini olsa yaxshi ya'ni ayol kishi yopilib namoz o'qiydi degan gapini hech qanday zarari yo'q bu satrga tegishli gap bo'ladi ya'ni ixchamroq ix, ix, yig'ilib namoz o'qisinga targ'ib bo'ladi chunki ayol nima bo'lganda ham imkon qadar satrga buyurlganku baribir ham o'shanga amal qilgan bo'ladi vajhi şey bor bu gapda ko'p ulamolar amal qilgan lloh taolo lekin shayx aytyaptilarki bizda rasulullohni so'zi yo'q shunda buni aksi bor bizda rasulullohni so'zlaridan u nima edi sollu men qanaqa namoz o'qiganimni ko'rsanglar shunaqa namoz o'qinglar deganlar bu ummatga hammasiga umumiymi erkak bormi ayoli bormi yo rasululloh masalan aytdilarmi ayollar bundan mustasno deb yo'q yoki oysha onamiz masalan shuncha ummatga namozni o'rgatdilar to'g'rimi oysha onamiz biron joyda aytdilarmi namozda ayollar boshqacha o'qish kerak rasulullohni bu hadisi erkaklarga deb aytmadilar shundan dalil chiqadiki asl sunnat baribir -bar, erkak bilan ayolni namozi farqi yo'q asl sunnat illo istisno bo'lgan narsalarda farqi bor masalan ayollar chapak cholsin dedilar jamoat o'qisa va ovozini chiqarmasin dedilar erkaklar tasbih aytsin dedilar shunga o'xshagan xos xos farqlar bor lekin ommadan boshqa harakat sakootlarda farqi yo'qligi chiqadi shunga binoan modomiki asli to'g'rilik shu erkaklarni namozidek namoz o'qiganlar tomondami dalil biz ixtilof chiqmasi uchun shu sunnatga mayli atoni so'zi bor ibrohimi nahoiyni so'zi bor deb boshqacha namoz o'qishga ijozat beriladi deyapmizmi mana ular uni bidat vahobiyni de ishi deyishga haqqi yo'q ya'ni hanafiylar masalan xuddiki bu ishni işte hozir vahobiylarni namozi deydida ular salafiylarni namozi bu salafiylarni ayollari shunaqa qilib namoz o'qiydi deydi xuddiki uni dushman deb biladi shunaqa qilib yerilib namoz o'qigan ayolni aslida esa to'g'rilik shu ha ho'p bu tomonga o'z navbatida aytamiz sen ham endi shuni jahlini chiqarmasdan o'shanaqa namoz 'iv i̇şte uni oldida hech nara qilmaydi 'zing yol'iz bo'lsang bilgangdy o'qi lekin baribir ikki tomonni dalilini hammasini o'zini o'rni bor va asli rasulullohni sunnatlarida esa erkak namozi bilan ayol namozi yani, de, yani, e, bir xilligi keyingisi ayollar qachon boshlarini sajdadan ko'taradilar ya'ni erkaklar bilan namoz o'qisada endi ayollar tushunarli aslida ya'ni erkaklar ham hattoki imomdan avval boshini ko'tarishi mumkin emas chunki eshakni boshiga aylanib qoladi boshi deganlar rasulullo erkaklar lekin endi e, ayollar orqa safda erkaklarga yaqin bo'lsa erkaklar imom emas faqat erkaklar o'zi turolmagncha turmasligi kerak nima uchun mana hadisda kelgan imom buxoriyda rasululloh bilan erkaklar namoz o'qishardi quruq izor boylab bo'yinlariga ya'ni ichki ishton yo'q erkaklarda hozirgi ichki kiyimlar yo'q bunday tagidan qarasangiz avrat osilib turadi shalfillab ko'rinib turadi ana shunaqa qilib namoz o'qirdilar xuddiki bolachalarga o'xshab deyaptilar ya'ni bolachalarga bunday bi latta o'rab qo'yasizku ana shunaqa qilib shunda rasululloh ayollarga shuning uchun aytganlar sizlar boshlaringni ko'tarmanglar erkaklar o'tirib olmaguncha yoki turib olmaguncha deganlar ya'ni chunki bunday boshini ko'tarib qo'ysa ayollar erkaklar sajada turibdi ko'rinib qoladida avratlar ayollarga mana ko'pincha hajda umrida ham shunaqa bo'ladi aytyapmizku orqa safda ayollar o'tiradi qarasa oldin safda hamma erkaklarni avrati ko'rinib turadi oldiga qarashsa shunda ko'zini tiyish kerak va u gohida erkaklar ham o'zi o'rganib qolganda hozir masalan shunaqa o'tirsam ichimda ichki kiyimim bor ko'rinmaydi deydiku odam o'rganib qoladida oyog'ini osmonga qilib o'tiradi erkaklargohida ehromda bunday o'tib ketayotgan odam qarasa hamma narsa ko'rinib yotibdi ichida uni ana shu paytda u e'tibor qilish kerak erkaklar ham o'i ayollar ham har narsaga qarayvermaydi shuning uchun o'zi boshqa bir rivoyatda kelganda yana bir amr ibn salama adashmasaan yosh sahobiy bo'lganlar qavmiga imom o'tganlar shu darajada endi kiyim qimmatchilik bo'lganda u zamonlarda bir kengroq kiyim bo'lmagan kichkinagina bir kiyimchasi bo'lgan endi yosh bo'lgan u kishi imomga o'tkazishgan boshqa qur'on o'qiydigan odam bo'lmagan ayollar shunday rukudan boshlarini ko'tarsalar yoki sajdadan o'sha imomchani avratiga ko'zlari tushib qolavergan keyin namozdan keyin ayollar g'ottu anna ista imamikum deyishgan imomlaringni orqasini yopsanglar bo'lmaydimi bizga ko'rinib qolyapti deyishgan yosh bola bo'lgan u kishi lekin ko'rinib qolavergan avrati shundan keyin ham mana mana shunaqa hadislar buyurilgan ayollar o'zi birinchi boshini ko'tarib olmaydi erkaklar to turib olmaguncha to'liq erkaklar qiyomga boshqaga alhamdulillah endi nima bo'lganda hozir bu narsaga uncha hojat yo'q lekin baribir ilm jihatdan buni bilinib qo'yilishligi kerak ho'p shu yerda to'xtaymiz keyingi fasl ayollarni namozda nimadir agar bezovta qilsa ular gapirmaydi tasbeh aytmaydi balki chapak cholishligi haqida keyingi darsda shu yerdan davom ettiramiz allohu alam bismillahir rohmanir rohiym shayx mustafa adabiy hafizullohning al jamiya fi nisa kitoblarini sharhida davom etyapmiz bugun oltinchi aprel ikki ming yigirmanchi yil ayollarning namozdagi ahkomlarini o'qiyotgan <laughs> ekanmiz atu ayol namozida uni nimadir bezovta qilsa chapak chaladi buni hadisda keladi imom buxoriy rahmaulloh aytganlar abu salama roziyallohu anhudan rivoyat qilib u kishi abu xurrradan roziyallohu anu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar

chapak chalish deganda ham bunda haligi raqs tushgandek panjani panjaga urib chapak chalinmaydi balki kaftni kaftni orqasiga urilib degan chunki bu haligi munkarga o'xshab qolmasligi kerak namozni ichida chapak chalish bu raqsda bo'ladiyu odatda biz shuning uchun ham unga xilof qilib cholinadi deyapmiz qanaqa qilinib masalan o'ng qo'lni kaftini chap qo'lni orqasiga urilib masalan ya'ni toki o'sha haligi lav'uga o'xshab qolmasin endi bu hadisni ba'zi ulamolar shunaqa sharhlagan ekanki ayollar chapak chasin degani emas bu ayollarni ishi u chapak chaolish erkaklar chapak chamasin deb sharhlagan ekan ayollar nima qiladi desa ayollar indamaydi degan ekan ba'zilar chunki o'zi odatda ayollar erkakni imomni ko'rmaydi hamku shunaqa degan ba'zilar lekin bunga hojati yo'q bunaqangi tavilga ochiq boshqa rivoyatlarda kelgan ayollar o'sha rasululloh salallohu alayhi vasallam zamonlaridan shunaqangi chapak chalib bildirishligiga buyurilganlar u unaqangi tavil qilishga hojati yo'q chapak ham chalmaydi shunchaki ayollarda ishi şey deyinyapti deganga hojat yo'q ya'ni hop nima uchun endi ayollar tasbeh ham aytmaydi mana bu namozda ularni ayolni ovozi fitna bo'lmasligi uchun subhanalloh desa endi namoz tugaguncha ham erkaklar quloq ding bo'lib namoz o'qiydida ayolni yani ovozi keldi deb masalan ana shu uchun ham namozda endi ularni hayoli bo'linmasin deb qarsak chap qo'yadi degan imom ustimda keladi mana imom buxoriyda bu ham yuqoridagi ma'noni o'zi ekan at tasbeh lil rijal va tasfiq nisa tasbeh aytish erkaklarga chapak cholish qarsak chalish yoki okay? ayollarga deyilgan keyingisi hamlud tifli fis salat namozda bolani ko'tarib namoz o'qish imom buxoriy rahmaulloh hadislarni keltiradilar amr ibn sulaym az zuraqiydan u abu qota al ansoriydan rasululloh sollallohu alayhi vasallam umoma bintu zaynab binti rasulillah nabiralari umomani ko'tarib namoz o'qirkanlar bu kim umoma zaynabni qizi rasulullohni qizlari zaynabni uni dadasi osi robiya shuni qizini xullas rasululloh nabiralarini ko'tarib namoz o'qirdilar bu agar sajda qilsalar qo'yar qo'yarkanlar agarda tursalar ko'tarar ekanlar yana sajdada qo'yar ekanlar tursalar yana ko'tar ekanlar sajdada qo'yaranlar tursalar yana ko'tarar ekanlar ho'p xullas mana shu hadis hozir dalil bo'lyapti bolani ko'tarib namoz o'qish zarari yo'q masalan har turgan o'tirgan turgan o'tirganda ko'tarib qo'yaveradiyu bu bilan namoz buzilib ketmaydimi desa buzilmaydi bu tabiiy harakatda o'zi bunday ko'tarib turadi bunday tushurib sajdaga ketadi yani alohida bir harakat qilishga hojat yo'q ko'tarib o'qib yoki qo'yib namoz o'qiganda mana hop endi savol tug'iladi nega ko'tarib namoz o'qiydilar o'zi mana bu endi ummatga ehtiyoj o'rinlarida mana shuni joizligini ko'rsatib qo'yganlar masalan bola yig'lab yotdi hozir odamlar o'lik ya'ni odamlar o'zini ham o'ylamaydi birovni ham o'ylamaydi namozda masalan qarasangiz orqa safda ayollardan g'ig bola yig'ilab yotadi ana shunday ko'tarib olib o'qisa bo'ladiku yo'q ko'tarmaydi uzun namoz o'qiydi imom vag'illab yotaveradi orqada bolalar mana o'shani ko'tarib olish kerak mana rasululloh ko'tarib namoz o'qiganlar hech narsa qilmaydi u ho'p endi hozir ba'zilar shunday savol qiynaydiki u pampersida masalan bola chaqaloq bo'lsa deydi har xil narsalar bo'lsachi deydi siz ko'rganingiz yo'qmi zarari yo'q ichida hisob u chunki menga ayting mana rasululloh hayotlarida qanaqangi qiyin hayot bo'lganligini ko'rdik ana bolaga har soatda tagligini almashtirishni qo'ying haz ko'rsa taglik qo'yishga narsa yo'q edi ayollarga siz nima deb o'ylaysiz har soatda bolani tagini almashtirib turganmi o'shanda odamlar yo'q demak u najosat aniq ko'rinmaganmi bunday qo'limizga tegmayaptimi zarari yo'q ko'tarib namoz o'qiyvering ichida turgan bo'lsa zarari yo'q uni ko'tarib namoz o'qilnaveradi tursangiz ko'tarasiz o'tirsangiz qo'yasiz va hokazo uni ustiga mana qiz bola bo'lgan u umomo uni ustiga avvaligi zamonlarda pampers degan narsani o'zi yo'q bo'lgan masalan bavul qilib yuorish mumkinmidi u shunga qaramay ko'tarib namoz o'qiyaptilar hozirgi kunda endi qi ham zarari yo'q ichida turaveradi u pampersda boshqada yani endi kimdir aytadiki masalan qo'llar boylanmaydiku deydi sunnat u qo'llar boylanmasligi boshqa narsa ho'p bu umama kim bu umama o'sha zaynabni qizi fotima onamiz vafot etganlaridan keyin vasiyat qilib ketgan ekanlar ali roziyalohu anhuga shunga uylaning men o'lganimdan keyin deb aliroz a uylanganlar keyin mana endi birovga uylangandan ko'ra o'zimni jiyanimga uylansin degan ekanlarda fotima onamiz vafot etayotganchog'larida vasiyat qilib ketganlar men o'lganimdan keyin mana shu jiyanimga ya'ni opalarini qizi bo'ladida endi bu hozir umoma fotima onamiz opalarini qizi bo'ladi shunga uylaning degan uylanganlar keyin farzand tug'magan ekan lekin aligahech keyingi bob erkak odam ahlini qika undaydi ya'ni targ'ib qiladi imom buxoriyda hadis keladi umusalama roziyallohu anhu aytadilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir kecha uyg'ondilar subhanalloh subhanolloh deb taajjublanib bu kecha qancha fitnalar tushdi deganlar qancha xazinalar ochildi deganlar hujra sohiblarini uyg'otinglar chunki dunyoda qancha kiyinganlar borki oxiratda yalang'och nima degani bu bu gaplarni bir biri o'rtasida bog'liqlik nima ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallam tushlarida qiyomatgacha bo'ladigan fitnalar ko'rsatilgan katta katta fitnalar bu fitnalar ba'zilari dunyo fitnasi ba'zilari ixtiloflar ummat ichidagi ixtiloflar borku mana har xil firqabozliklar boshqalar endi bu ikki narsa ham odamni ibodatdan to'sadi masalan dunyoga berilgan odam namoz o'qi olmaydi o'zi kechqurunlar ishlash kerak u ertalabdan o'qiganda ham tatimaydi namoz o'qiveradi ham ertalab bunday qilishim kerak ertalab bunday qilishim kerak ana shunaqa qilib namoz o'qiydi fitnami bu fitna xuddi shuningdek mana diniy ixtiloflarga aralashgan odam ham mana firqa unday dedi bunga bunday raddiya qilishim kerak bunga bunday deyishim kerak ibodatida lazzat tatimaydi ana shu uchun rasululloh aytganlar o'sha fitnalar kelishidan avval ibodat qilib qolinglar uyg'otinglar deganlar ayollarni ibodat qilib qolsin chunki mana rostdan rasululloh vafotidan ta keyin ko'p o'tmay keldiyu fitnalar o'rtasida moai o'rtasidagi fitnalar oysha onamiz ham shunga aralashib qoldilar mana va undan keyin dunyo fitnalari keldi mol dunyolar ochilib ketdi mana uyg'otinglar namozni o'qib qolsinlar deganlar qancha dunyoda kiyinganlar oxiratda yalang'och degani ya'ni dunyoda ne'mat berilgan oxiratda mahrum oxiratda mahrum shuning uchun oxiratga hosil qilsin ajrini deganlar shuning uchun ham hozir hayotda shunday holatga tushadi odam gohida boshingizga bitta muammo kelganda ibodat qilganingizni eslasangiz qanidi hozir ham shunday ibodat qilsam deysiz qilolmaysiz lekin masalan odam qamoqda qilgan ibodatlarini eslasa boshqa bitta muammo kelganda qilgan ibodatlarini eslasa hozir qilolmaydi majburlasa ham o'zini qilolmaydi demak ana shunaqa vaqtda ofiyat vaqti uchun ham qilib qo'yish kerak ofiyat vaqti uchun ham ofiyatga kelgandan keyin ofiyatni fitnasi bor chalg'ituvchisi bor ya'ni narsalarini o'shanda inson bo'shashmasligi kerak bu bitta ne'mat odamga va imom buxoriy buni bir qancha o'rinda keltirganlar sahiylarida yana keltiradilar mana xullas hozir bizni bobimizga tegishlik joyi mana uyg'otinglar namoz o'qisin dedilar kechalari turib ya'ni yasha roziyallohu ahu aytganlar payg'ambarimiz salalohu alayhi vassallam namoz o'qirdilar men yotardim ko'ndalang bo'lib to'shak darida agarda bitr qilmoqchi bo'lsalar meni uyg'otardilar bitir qilardim endi mana bu dalilki u ahli oilani majbur qilinishi shart emas rosha onamiz ham mana rasulullohdek qiyo o'qimaganlar yotardim men bitrda uyg'otadilar faqat deyaptilar hop so, imom buxoriyda keladi ali ibn abu tolib xabar qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni u kishini va qizlari fotimani oldiga kechasi taqirlatib keldilar namoz o'qimayapsizlarmi deganlar unda men aytdimki ya rasululloh nafsimiz Allohning qo'lida agar Alloh xohlasa turgizadi dedim shunda rasululloh ketdilar men shu gapni gapirganimda menga bir og'iz narsa gap qaytarmadilar so'ngra men ketayotganlarida lekin eshitib qoldim sonlarini bir urib inson juda ko'p tortishadigan şey mahluqda deb ketayotgandilar. Xo'p, mana endi mana bu hozir bizning bobimizga dalilligi namoziga ahli oilani turg'izish kerakligi hattoki u ahli oila o'zini alohida oilasi bo'lsa ham mana hozir fotima alohida oilalari bor o'zlarini lekin erkak kishi demak baribir kuyoviga ham nasihat qilish kerak kuyoviga ham va qiziga mana nasihat qiladi endi rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu yerda hadlarini bilganlar baribir hozir nasihat qilish kerak ekan deb bir tepi kirib kelaveradi otalar masalan qizi bilan kuyovini oldiga haligi u qiz unga erga teggandan keyin ham erga tegishdan avvalgidek xo'jayinlik qilaman deb o'ylaydida ba'zi odamlar qiziga bu narsa qizni oilasini buzadi unaqa qilinmaydi odam unaqangi bir surbit bo'lmasligi kerak rasululloh shuning uchun nima qarang aytdilar a endi nafsimiz ollohni qo'lidada alloh turg'isida turamiz degandilar hech narsa demadilar bu yaxshi gap emas edi bu hech rasulullohga yoqmadi bu gap lekin baribir o'tirib e sen nima deyapsan o'tirsa bu yoqqa deb kirib kelganlari ki, yo'q shu yerda u aralashilibvuormaydi hamma narsaga hayotiga qizni ya'ni ha aytdilar bo'ldi shunday o'zlariga o'zlari gapirib ketib qoldilar sonlarga urib ya'ni bu rasulullohni qandaydir bir jahllari chiqqanligidan ozroq kinoyada bu sonlariga bir urib ya'ni a endi odam shu ekanda deb ketar mana odam ko'p tortishadida deb o'zlariga o'zlari gapirib ketib yubordilar chunki bu hujjat hujjat bo'lmaydi ya'ni ha endi u allohni qo'lidada nafsimiz degan bu haqoratlash uchun aytmayapmiz bugungi kundagi qalbim tozalarni ham hammasini bahonasiz shu olloh xohlasa o'qiymiz olloh xohlaydi odam harakat qilishi kerak unga bahona bo'lmaydi bu gap yani alloh turg'izda turg'izamiz degan narsa qachon uzr bo'ladi bu masalan siz bu budiilarni qo'ydiz soat ikkida uyg'onaman dediniz keyin uxlab qolibsiz shunda endi bitta odam kelyapti ey o'qimadinglarmi namoz uyat uyat deb sizni haligi ha deb ezib yotbdi shunda aytasiz ha turmoqchi edim men endi olloh xohlyabdida endi mana bu dinilarni qo'ydim turmoqchi edim lekin endi uxlab qolibmiz endi jon ollohni qo'lida desangiz ana unda uzr bo'ladi sizga lekin hech o'ziz turish niyatiniz ham yo'q sabablarni ushlaganingiz ham yo'q keyin nima qilyapsan desa endi olloh xohlasa turardikda deyish odamga uzr bo'lmaydi u narsa buni odamni qasdi bildiradi nima maqsadda siz o'zi ya'ni aytyapsiz bu gapni inson ko'p tortuvchi degan oyatni o'qiganliklari ya'ni ana shu bahona qiluvchi degani insonga qo'yib bersangiz hammasiga bahona topib turadi gunoh qilganiga ham bahonasi tayyor unday bo'ldida shuning uchun qildik deydi ibodatni tark qilganiga ham bahonasi tayyor bunday bo'ldi shuning uchun tarf qildik deydi xuddi shuningdek ayol kishi ham gohida mana endi erini qi undashligi kerak imom ahmadda hadis keladi abu harr roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdila رحم الله رجلا قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته فصلت فإن أبت نضح في وجهها الماء ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها فصلى فإن أبى نضحت في وجهه الماء الله رحم قصنا شون ديك كي نماز وقصة unamasa xotinini yuziga suv sepsa tur ya'ni shu darajada qattiq uyg'otsa hattoki deganlar vaaa olloh rahm qilsin shunday xotinniki kechasi tursa namoz o'qisa erini uyg'otsa eri ham namoz o'qisa agar turmasa yuziga suv sepsa erini ana shunaqangi qilganlarni n bir birini er xotin namozga targ'ib qilgani olloh rahm qilsin deb rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilganlar endi albatta bu sunnat tahajjud to'g'rimi va erni yuziga suv sepaydigan darajada qilishligi ham sunnat agar endi shu sunnatni qilaman deb oilasi buzilib ketishligidan qo'rqsa u sunnatni qilishga majburlamaydi hech kim rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana kabani buzib boshqatdan qurish sunnat edi yoqdi rasulullohga lekin endi ummat buzilib ketmasin deb shuni tark qildilarku odamlar fitnalanib ketmasin deb uni erni saviyasiga erni bunday bir o'zi iymoniga qaraydida odam unda ko'taradimi o'zi iymoni shunaqa yani qilib yuzga so'z eyib uyg'otishlikdi o'qimayman bor yo'qol deb debyborsa yani kofirmaman dedi kerak bo'lsa ba'zilar masalan kofirman nima demoqchidesan o'qimayman debuoradi unaqa paytda uni unaqangi kufrga majburlab itarilmaydi yuzga suv yebaman deb ho'p keyingisi ayollarga juma vojib emas bu tushunarli ulamolar bunga ittifoq qilgan har xil ulamolar so'zlarini keltiribdi buni o'qib o'tirishga hojat yo'q faqat bir narsa bor bu yerda mana keyingi bobda shuni aytyaptilar juma anil mara lekin ayol juma o'qisa undan o'tadi bu nima degani o'tadi degani peshinga hojat qolmaydi ayol garchi unga juma vojib bo'lmasada agar juma o'qisa undan peshin o'rniga ham o'tadi bu narsa peshinga hojat qolmaydi keyin endi mana shu narsa bizni boshqa bitta narsaga olib kiradi juma vojib bo'lishi uchun masjid kerak jamoat kerak va ba'zi ulamolar hattoki joy kerak degan vojib bo'lishligi uchun endi mana hozir ko'p yurtlarda masjidlarni man qilib tashladi virus sababdan boshqa sababdan odamlar hozir savol beryapti shunda uyda ahli oila bilan to'rt besh odamni chaqirib juma o'qisak bo'ladimi ba'zilar aytadik shuni mumkin emas deydi lekin bu meni o'zimni gapim emas ko'p ulamolar hozir abu xotida farastii boshqalar fatvo berdi uyda juma o'qisa bo'ladi agar man qilib tashlasa ahli oila bilan bola chaqa bilan to'dalanib juma o'qisa bo'ladi chunki mana qarang ayollarga o'zi juma vojib emas lekin o'qisa o'tyaptimi ha xuddi shunindek erkaklarga ham yopib tashlga bo'lsa boshqa bo'lsa juma vojib emas lekin o'qisa o'tadi farz demaymiz biz o'qisa o'tadi jumaga peshinga hojat qolmaydi mana shuni hozir shu yerdan fatvoni olinsa bo'ladi ya'ni nima qilib o'qiydi jumani desa bitta odam chiqadi alhamdulillah robbil amin deb xutba qiladi yarim minut bir ikki minut uch minut hech narsa qilmaydi nimani gapirsa gapiradi xutbada ozroq keyin to'rt besh kishi bo'lib bo'lsa ham o'qiydi o'shani ya'ni bu farz emas shunchaki o'qisa o'tadi ya'ni opmana bu yerda ham ulamolar so'zlarni keltirbdilar tushunarli bu keyingisi hur ayollar hayit namoziga chiqishligi bu ham tushunarli mana hadisni o'qib ketamiz mayli takror bo'lsa ham yodlanishligi uchun imom buxoriyda kelgan hadis hafsa binti sirindan biz qizlarni hayitga chiqishdan man qilardik avvallar keyin bir ayol keldi bizni oldimizga tushdi keyinlat qosra bani xalaf o'sha bani xolafni hovlisiga tushdi men oldiga keldim u bizga hadis aytdi u ayolni opasini eri rasululloh bilan g'azot qilgan ekan o'n ikki marta jangga chiqqan ekan uni opasi bo'lsa rasululloh bilan oltita jangga chiqqan ekan demak hozir bu hadisda aytib berayotgan ayolni opasi va u eri sahobiy sahobiya bo'lgan ekan demoqchida qisqasi ya'ni eri o'n ikki marta g'azotga chiqqan opasi bo'lsa o'zi olti marta rasululloh bilan g'azotga chiqqan ekan xullas o'sha opasi aytib bergan ge, bunga bu singil kelib turib endi hafsa bin siringa aytib beryapti hafsa bint sirin qizi katta olim ayollardan bo'lgan bu xullas o'sha ayol aytyapti endi sahobiyni singlisi ya'ni biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan deyapti mana jihodlarga e, cah chiqib kasallarni davolardik jarohatlanganlarni davolardik shunda o'sha ayol aytgan ekan yo rasululloh bizni birimiz agarda jilbobi yo'q bo'lsa jilbobi jalabiyasi ya'ni yopinchig'i paranjisi yopinadigan yo'q bo'lsa shu chiqmasa gunoh bormi ya'ni hayotga chiqmasa demoqchilar shu darajada takidlik buyurilgan ekanda hamma chiqsin deb demak shuning uchun ham kiyimi yo'qlar so'rayapti chiqmaganlar gunohi bormi yo'q bo'lsa kiyimi shunda rasululloh aytgan ekanlar do'stni unga jilbobidan kiygizsin ya'ni birovdan olib turib bo'lsa ham chiqsin o'zida yo'q bo'lsa deganlar va yaxshilikka hozir bo'lsin mo'minlar duosiga hozir bo'lsin endi alhamdulillah olloh hozirgi kunda endi bu darajada kunga qoldirmagan hech kimni bir narsani o'rab chiqib ketish ish emas u lekin endi avval shunaqa qiyin bo'lgan bitta kiyim o'ranib chiqishlik ham ya'ni shuning uchun ajablanasizda ro'mol arablarni hijob arablarni urfi deydiganlarga qanaqa urf bo'ladi kiyadigan kiyimni o'zi bo'lmagan ularda hafsa haaytadilar umma atiya kelgandan keyin ham men uni oldiga bordimda so'radim undan siz shunaqa shunaqa degan rivoyatlarni siz ham eshitganmisiz rasulullohdan deb hafsa inin ummatiyadan ham so'radi u ha dedi otam haqqi eshitganman dedi har qachon payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni gapirsa o'sha ayol otam fido kishiga deb gapirar ekan umma xullas rasululloh aytganlarki avotiqlar ham chiqsin deganlar ya'ni avotiqlar bo'y yetgan qizlar va chimildiqdagi qizlar ham chiqsin hammalari ya'ni balog'atga yetgan voyaga yetgan qizlar kelinchaklar hamma chiqsin deganlar hayitga ha hayz ko'rganlar ham chiqsin deganlar faqat hayz ko'rganlar namozgohdan chetda turadi nima qiladi chiqib ular bo'lmasam desa ular chiqib yaxshilikka hozir bo'ladi mo'minlar duosiga hozir bo'ladi shunda men aytdim deydi hafsi sirin hayz ko'rgan ayollarmi ajablanyaptida duoda o'tiradimi endi hayitga chiqib deb shunda ha dedi ummati hayz ko'rgan ayollar ham chiqib duo qilib o'tiradi dedi demak man, mana hafsa sirin ham o'ylaganki hayz ko'rganda zikr ham qilib bo'lmaydi duo ham qilib bo'lmaydi deb o'ylaganda shuning uchun ajablanyapti duo qilib o'tiradi desa keyin ummatiya unga aytgan ekan mana hayz ko'rgan ayol arafatga hozir bo'ladimi bu o'tdiku oyisha onamizga rasululloh buyurdilar balki sen hajda ishtirok etavr va palon palon joylarda ya'ni hajda muzdalifada minoda o'tiradimi hayz ko'rgan holatida hajdagi hamma amallarni qiladi u yerda so'ppayib o'tirmaydi duo qilib o'tiradi zikr qilib o'tiradi mana shu ochiq dalilki boshqa paytlar ham zikr qilib o'tirishligi duo qilib o'tirishligi joiz hayz ko'rgan ayolni shunga binoan hayitga chiqsa ham joiz takbirlar aytib o'sha hayitda zikr qilib duo qilib o'tiradi xullas hamma chiqishligi takdlik ayol qizlar hammasi ya'ni hayit namoziga endi ba'zilari yaxshi emas hozir fitna ko'payib ketdi unday bunday degan gaplarni gapirgan buni biz o'tdik agar o'sha narsani fitna ko'payib ketganligi uchun man qilish kerak bo'lganda rasululloh shunaqa qilib aytib qo'yardilar o'zi fitna ko'payib ketsa man qilasizlar deb birinchidan ikkinchidan mana abdullohni umar o'g'liga qanaqa muomala qilganini ko'rdik o'g'li ham ana shu fitna ko'payib ketdi hozir deb man qilamiz deganda ayollar masjiddan qanaqa qilib so'kdi ibnmaru o'g'lini hatto o'lguncha gaplashmayyapti shundan keyin keyin hozir o'z aytdik namozdan man qilinadida boshqa narsaga baribir qo'yib berishadi maktabga boradi har kun hayitga chiqsin desa endi fitna bo'ladi deydimi har kuni maktabga borib kelyapti yoki har kuni bozorga boradi endi hayitga chiqsa fitna bo'laimi endi shuning uchun bunaqa narsa aili qilinmaydi keyin ulamolar so'zlarni keltiribdilar tushunarli bo'ldi farqi yo'q qiz yani, bola juvon kim bo'lsa ham hammasi olib chiqiladi ana yani, hadislar shunaqa keldi keyin ayollar o'sha şey, hayit kunlari takbir aytadi yo'l yo'lda mana va o'sha şey, hayitga borganda namoz o'qimasa o'tirib takbir aytib o'tiradi ollohu akbarllohllohu akbar allahu akbar, allahu akbar la ilaha illalloh allohu akbar allohu akbar va illahi ilhamd deb mana shunaqangi takbirlarni aytib o'tiradi hayitda ya'ni imom yani, buxoriyda hadis keladi ummatiyadan yuqoridagkiga o'xshagan hadis bu yani, ham biz hayit kunida buyurlardik hamma ayollarni chiqarishlikka o'zimiz ham chiqishlikka hattoki bokiralarni chimildig'idan chiqarardik degan bokira qizlarni ham hatto hayz ko'rganlarni ham chiqarardik ular nima qilardi odamlarni orqasida turib takbirlari bilan takbir aytib turardi endi kimdir aytishi mumkin ayollar yaxshi emas dedinglarku takbirlar aytishligini desa bu yerda erkaklarni takbiri ichida eshitilmaydi ularniki baribir bitta o'zi baqirsa nima ham mikrofonni olioli u erkaklarni ichida eshitilmay ketadi u erkaklarni ichida baqirib yani aytsa ham o'zlariga ayollarni davrasiga eshitiladi faqat va ularni duolari bilan duo qiladi o'sha kunni barakasi va pokligini umid qiladi ayollar hayit kunida namozdan keyin ularga ma'ruza qilish ya'ni agar eni n avvalgi zamonlarda yoki hozir mana ayollarga imomni ovozi yetib bormasa ayollarga xos bir maiza qilinadi borib hayit kunida endi bugungi kunda alhamdulillah imkoniyatlar keng bir ekranni qo'yib qo'yib ayollarga alohida qilish shart emas erkaklarga qilingan ma'ruzani eshitib tursa ham bo'ladi ular mikrofondan boshqadan muhimi ayollar ham eshitishi kerak ya'ni imom buxoriyda kelgan jobir abdulloh aytganlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hayit kunida idul fitr ramazondan keyingi hayitda namoz o'qidilarda birinchi namozdan boshladilar namozniya'ni keyin xutba qildilar xutbadan bo'shagandan keyin ayollar oldiga bordilar ularga ham eslatmalar berdilar mana bu ochiq yani dalil mana chunki eshitilmaganda unda ayollarga shuning uchun alohida ma'ruza qilyaptilar rasululloh bilolni qo'liga suyanib o'tirdilar tik turgandada chunki ya'ni suyanib biog maruza qildilar bilol bo'lsa kiyimini yozib turardi nima qilgan kiyimini yozib turib sadaqaga buyurganlar ayollarni rasululloh ayollar bilolni etagiga tashlab ketgan narsalarini kelib sadaqalarini men atoga aytdim deydi roviy shunda bu sadaqalar qanaqa edi u haligi e, zakotu fitrmidi u ramazonda zakotu fitr berish kerakku ro'za tutgan uchun o'sha zakoti fitrmidi u deganda yo'q dedi bu shunchaki sadaqa edi o'shanda qilishgan sadaqa zakot fitrni u berish shart u mana e, ayollar ziraklari uzuklarini tashlab ekan kelib shunda e, men aytdim atoga nima deysiz siz endi hozirgi kunda ham imomlar shunday qilib ayollarga xos ma'ruza qilish kerakmi dedim shunda ha imomlarni zimmasida haq bu dedi nimaga qilmaydi imomlaring dedi ato aytyaptida imomlaring nima qilmaydi qilsin haq bu dedi imomlar qilish kerak agar ayollarga eshitmayotgan bo'lsa ayollar alohida borib ularni oldiga ma'ruza qilishligi kerak bir o'zi bo'lmaydi mana rasululloh ham shuning uchun bilolda olib olgalar hamma ayollarni ichida o'tirib işte, olib bir o'zi maruza qilavermaydia ekak bitta erkakni oli oladi masalan yoki o'zini xotini bilan boradi masalan ayollarga maruza qilishga to'g'ri kelsa agar va imom muslimda ham kelgan bu mana imom buxoriyda keladi yana ibn abbos roziyallohu anhudan u kishiga aytilingan ekan siz rasululloh bilan hayit namozida hozir bo'lganmisiz deyilgan u kishi ha deganlar men kichkina bo'lmaganimda hozir bo'lmagan bo'lardim ya'ni ibn abbos balog'atga ham yetmagan bo'lganlar shuning uchun rasululloh ayollarni oldiga ma'ruza qilsalar ibn abbos ham ergashib ketavergan hech narsa qilmaydiu yosh bolacha ya'ni shuning uchun ham kichkina bo'lmasam hozir bo'lmasdim deyapti kichkinaligim uchun hozir bo'lib qolganman deyapti rasululloh mana kasir ibnslni hovlisidagi chiziq oldiga alomat oldiga keldilar ya'ni o'sha yerda hayit o'qilganda avval avvallar o'sha yerda ochiq joy bo'lgan keyinchalik uylar qurilib ketilgan yerga o'sha yerda keyin mana ibn abbos bu gapni gapniatib beayotganzamonda kasir ibn sol degan odamni hovlisi bo'lgan o'sha yerda rasululloh namoz o'qigan joylarda hayit o'qigan joylarida hayitni masjidda o'qimaganlarda sung uchun b abos aytyapti ana shu kasirni hovlisini chizig'ini oldigacha keldilar o'sha yerda namoz o'qidilar keyin xutba qildilar keyin ayollarni oldiga bordilar bilol rasululloh bilan edi maviza qildilar eslatmalar berdilar buyruqlar qildilar sadaqaga buyurdilar men ayollarni ko'rdim qo'llaridan narsalarini tashlay boshladilar bilolni kiyimiga so'ngra rasululloh va bilol uylariga ketdilar deydilar mana xullas mana bu ham ochiq dalil agar ayollar erkaklarga qilingan ma'ruzani eshitmagan bo'lsa alohida o'zlariga qilinishligi kerak chunki masalan o'zi ayollarga <laughs> xos degandan uni eshitishga undaydida ularni u ayollarni ya'ni shuning uchun ham xos ularga bir ma'ruza qilganlar <laughs> ho'p keyingi faslda ayollar hayit kunida kuy qo'shiqlar <laughs> kuylashligi joizligi haqidagi fasl ekan keyingi darsda buni davom ettiramiz hoziroq bu sharga muhtoj mavzu allohu alam